Avtomat 2013. Ha, 2012. Balonları yaxshi, 4-chi paketlarda mitani bor, kraska shu kapotida ozgina bor ekan. Qolgan hamma joyi top-toza. Hadavoylar. Luklari ishlaydi, hadavoy zavodskoy. 4-chi paketlarda metan, metan dokumentlari bor ekan. Yog'i almashgan. Motor yog'i yemaydi. Zadni faralar o'zgartirilgan. Yaxshi chiqqan mana shu. Xullas xarajati yo'q mashin. Nexia 3 ta narxida. Cobalt jintirdan arzon o'rtoqlar. Trassani mashina. Trassada xohlagan tezlikka javob beradigan mashina mana. Xususiy ishlarni ko'rsatamiz. Salonlari 156 000 yuribdi. Mana salonlar ideal holatda. Luklari ishlaydi. Salonda qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Mana akkurat haydalgan. Hattoki mana bularga yopishtirilgan ekan. Faqat naqdga, telefon nomeri, ma'lumotlarni yana kommentariyaga yozib qoldiraman. Kanalga obuna bo'lmaganlarga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan keyin mali bu Captiva'larimiz bor, uning videolarini tayyorlab qo'yibmiz. Obuna bo'lsanglar birinchi bo'lib birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Rangi belijim shu. Sakkiz miyim hali bu. Bizi narxla tushgan tushgan dedi, hiç narxla tushgani yok. Captiva, Malibu, Sparkler, narxi umuman tushgani yok. Yil 2012. Yurgan qancha ekan mana? 91 ming. 91 ming. Metan bormi ekan? Metan bor ekan. Kraska qayda ekan? Karnizlarda kraska bor ekan. Yil 12mi? 12. Ana bu tarafda karnizda. Karnizda bor. Mashin qayerda ekan? Unit yarım. Unit yarım ming mali bu avtomat karovka. Yili 2012. Fitnolari bor. Metallica avtomat karovka. Yili 2012. Yurgan qancha ekan? 130 ming yurgan. 17700 dollar deyapti. Kraskasi bor ekan. Narxiga arziydimi? Metan bormi ekan? Metan bor ekan 100 talik. Nega qimmat etyapti? Motorni ko'rib, yili 2013. Ketmaydi? 15 salonni olgan ekan. Unitni 700 metal ekan. Qanday ekan? Bozor. Abi tankin nap pasaya çıkıyor. Nabırı kutar. Abi tankin kutar. O saat 12'den uttun. Saat bar buluyoruz. Yağlarını açtırıştınız.
Kimga 3-chi pozitsiya mali bu qiziq bo'lsa, bitta telefon nomer qoldiramiz, ana shunga aloqaga chiqinglar. 3-chi pozitsiya insofimdan so'rayapti akalar, 15 mingdan. Xo'p, keyingi mali bumiz 16300 deyapti bo'lishi. Avtomat karobka. Metan bor mi? Metan bor. 154 4-chi pakalaydi. Qancha yurganidi? 117. Aybi mana bu qilinmaganda, buni qilmaganda, keyin tagida kam mana bu chekida ko'cha bor. Fitnalari bor ekan. Ey jibitlar. Yurganini qanchada? Adash. Chorus yurganini qanchada? 117 ming. Oxiri bo'lishi 16300. Tak, fitnalari bor ekan. Billy Jimchuk. $17,000. Billy Jimchuk. 12. Qancha yurgan edi? 150 dan oshdi kraska. Fitnosi bor ekan. Juda ham qimmat, ha? 17 ming so'rayapti. Balonlarni holati yaxshi. Qaysi? Qaysi manga deyapti? Motor ochilmagan ha? Xullas, Malibu Captiva'larning narxi o'zgarmagan.